ana ishkamba mezanadi ana. Farg'ona viloyat Ichki ishlar boshqarmasi So'x tumani Lembur mahallasida sodir etilgan holat yuzasidan rasmiy axborot berdi. Bu hamma yozgan ularning nimasi yolg'on, u o'zlarini oqlash uchun shunaqa yozyapti. Men bayonotdan hammasidan noroziman. Axborotda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan So'x tumani Lembur mepeyida yashovchi fuqaro ichki ishlar xodimi sababli vafot etgani haqidagi xabar haqiqatga to'g'ri kelmaydi deyilgan. U hozir aytayaptiki, inspektor noziri o'limiga sababchi emas deyapti. Qanday sababchi bo'lmasligi mumkin? Miltiqni olib, akamni o'ldiraman seni yo'q qilaman deb miltiqni qo'liga olib tepgan, oyog'iga tepgan, qorniga urgan, jigar qismiga necha marta qo'li bilan urgan. O'sha sababli u jarohat olgan. Ma'lum bo'lishicha, fuqaro M.H. joriy yilning 8-aprel kuni jamoat joyida spirtli ichimlik ichgan va mast holatda maktabgacha ta'lim muassasasida ayollar bilan janjallashib, jamoat tartibini buzgani uchun Ma'muriy huquqbuzarlik kodeksining 187-moddasi bilan profilaktika inspektori tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Janjallashgani bormagan, chunki farzandim bog'chada ishtoniga hojat qilgan, o'shani tozalamasdan jo'natganligini talab qilganini borgan qaynatam. Ertasi kuni 9-aprelda fuqaro jarima to'lashi kerakligidan xabar topib, mast holatda bo'lib turib profilaktika inspektori bilan tortishgani va uyiga yuborilgan holati kuzatuv kamerasida saqlab qolingan. Qo'llari ko'kargan, uni urgandan keyin u endi kuchsiz, u invalid bo'lganligini sudralib borgan uni. O'sha videodan tashqari videosiz joyga, kamerasiz joyga olib borib akamni yotqizib urgan u. Arqalari hamma yog'i loy bo'lgan. Davlat qo'ygan katta ko'chadagi kameraga tasvirga tushgan bo'lgan ular. Almashtirgan, boshqa kameraga almashtirgan. Aniqlanishicha, ushbu fuqaro so'nggi 8-10 kun davomida ovqat yemasdan faqat spirtli ichimlik iste'mol qilganligi sababli salomatligi yomonlashib, 11-aprel kuni tibbiyot muassasasining jonlantirish bo'limiga yetkazilgan. Rad qilaman. Chunki bu 8-10 kun degan, 8-10 kun men uyimiz hamma narsa bor. Har kuni kelib ovqat iste'mol qilib yotadilar. Ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan 13-aprel kuni shifoxonada vafot etgan. Tibbiyot muassasasining dastlabki xulosasida bemorning o'limiga surunkali spirtli ichimlik iste'mol qilish va alkogoldan kuchli zaharlanish sabab bo'lganligi ko'rsatilgan. Hozirda holat yuzasidan prokuratura tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Biz ishonamizki, yuqoridagi video lavhalar tergovga qo'shimcha ashyoviy dalil bo'la oladi.